O'rtoq, to'g'ri, ertalab bo'ldi. Ertalab bo'ldimi? Suv bo'yi haliyam o'mir. Borib sabzi. Turish kerak. Boy! O, boy! Voy, alo. Ha, nima? Kayfiyat zo'rmi deyman, a? Ha, zo'r. Nima kirasiz? Opa, uy tozalab beraman. Chiq dedim. Man senga ruxsat berganim. E, nima qilish kerak, boy opa? Ish bormi? Ishlar bormi, bolalar? Hozir seni kallangni chiqaraman. A, bo'ldi, hech narsa olmadim, boy opajonim. Voy, opa, kechiring. O'rtog'imda emas. Kichikam. E, hech narsa olmadik-ku. Ikkalovlar kudlari qistirlar. Ey. E, asab. Bo'ldi, bo'ldi. Voy! Ish beraymi? Yo'q, kerak emas. Mayli, ish bering, mayli, ish bering. Men uy tozalab beraman. Ay! Aytaman. Sherigingga ish kerak ekanmi, so'rab kel. So'ra. E, bo'ldi, bo'ldi. E, qara, sandiq qara, sandiq qara. Ish kerakmi senga? Ha, sandiq qara, sandiq qara. O'ris bozorida olib kelganmi? Sandiq qara. Kellaring beraman. Buyoqqa kelsang, ol ko'k kiyimdagi. Hamma? Ha, nima yo? Ko'k kiyimda. Ay, bilad. Xullas, daraxtlarni chopga 16ta. Aa! Qancha? Fermiz nima bo'lyapti? Fermani qilib qo'ysan. Iye, fermiz yarmi qilingan, yarmi qilinmagan. Chiqarish tushyapti. Kim topdi o'zi? Opa, siz boringmi? O'zimizga bad boy. Opa, sizdan shirin. E, hazillashdim, siz shirinsiz. Yo'q. Oqidanmi, qorasidanmi? Oqidan 8ta, qorasidan 8 topib kel. Большой. Hozir pacholing chiqaraman bu. Boy opa, iye. Boy opa aka. Nickname. Ey, oling kartochkasi. Ekdingmi? Yo'q, chichib qo'ydim. Men bilaringnichi o'zing yegin. Ketdik, ketdik. Ol o'zing yegin. WhatsApp, negr, WhatsApp, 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 brother, WhatsApp, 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 WhatsApp. Assalomu alaykum. Bor yo'qol. Qol. Sen do'konda chiqar. Так, sekin. O'g'irlagan narsalarimni qaranglar. Ha, boy bo'pti. Yo'q. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bo'ldi, bo'ldi, o'ldirib qo'yasiz, bo'ldi. Sekin, sekin, sekin. O'ldirib qo'yasiz. O'ldirib qo'yasiz, sekin, sekin, boy opa. Xo'p, endi Voy, boy opa, boy opa, boy opa, qani? Pendimi? Voy. Qani? Mana. Osmondan. Yo, astag'firullah. Ey, nima kirasiz? Boy opa, boy opa, boy opa, man o'rtog'im kirib ketdi, o'rtog'im kirdi. Assalomu alaykum, boy opa. O'rtog'im kirdi-yu. Mana, mana, beraman, beraman. Beraman, jim turavermang. Ana oling, boy opa. Hay, lo'q. Bering endi, pul bering. Vo. Pul bering. Deb turibdi. Tak. Hozir chiqaver. Eshigi yop. Bilaman. Hop, eshigi yopaman. Xo'sh, bo'ldi. Tak. Hoppa. Voy, bir uy ishinam, to'ydan bir zo'r go'zalda. Voy, voy, quloq yomonmasdan ekan. Voy. Ko'p qolmasin. Voy, voy, voy. Mazza-da bunaqa stollarda, kresloda. Ko'p qolmasin. Ye, tushmadi. Voy, buni yo'q qilib qo'ydim. Assalomu alaykum. Bular ko'p qani? Bilmayman, sinib ketdi. Voy, yomon bo'pti, boy opa. Sinmaskanda, bilmasdim, bo'pman-ku. Boy opa, achindim sizga. O'tirib ovqat yeymiz. Qotyapti noni. Boy opa, pul bering. Pul bering. Kecha boshqachasidan beraman. Qanaqa oston? Olma. Manga esa. O temir. Odam ajratishmi? Odam Olma bolaki. Nima? Nima berdi? Olmaz, menga ham olmaz. Yo'q, sen yaxshi ishlamading. Almaz bermadinglar-ku menga hali. Almaz yerda turibdi. Menga ham olmaz. Nimaga unga olmaz ekan? Ha, nimaga ham olmaz? Bermasa o'zim olaman. Voy opa, olinmayapti man. Ay, urib urib chakagimni yorib qo'ydingiz, boy opa. Narsalarim tushib qoldi, ko'rib qolmasin hech qilib. Assalomu alaykum. Voy, narsalar qoldi. Mana. Havasini bering, o'ldirib qo'ydingiz. Nima? Hushimdan ketkazib qo'ydingiz boya, блядь. O'rtog'im avval narsam. Ha, shu nimaga deyman? Shart. To'g'ri, narsalar yo'qolib ketdi. Voy opa, yangi VIP brenddan kiyimlar oldim, qarang, VIP brenddan kiyim oldim. Voy opa, sizni kiyimingizga o'xsharkan, qarang. Voy opa, sizni kiyimingiz qani, ko'ring. Bitta. Kiyimimni olib olib ket. Bo'ldi, beraman, bo'ldi, voy opa, kechiring. O'zimniki edi, mayli, mana sadaqa. Sani ko'mda yo'q bo'lib qo'yaman. Endi. Hammasini dedim. O'zi yo'qotib berasiz-da. Boy opa qarang, zo'r oyoq kiyim oldim Chorsudan. Boy opa qarang, zo'r oyoq kiyim oldim Chorsudan. Voy, jigar yomon yarashibdi lekin. Sizni ishtoningiz yo'qmi, boy opa, yapsiz? Mana shapka senga. Boy opa, bo'ldi. Qani shapka bering. Mana buni. O'rtog'ingga berarsan mana buni. Ovqatlar bormikin? U ovqat. Xo'p, beraman. To'xta, o'rtog'ingni nonlari ham mana qolib ketdi, ol. O'rtog'im o'ziga berib qo'ying. Uy, to'rtlarni. Assalomu alaykum. Wow, uyingizga o't qo'ydim. Uyingizda o'tini o'chirmaysizmi? Mana buni yoqsangiz o'chadi. Bilmas, bilib oling. Ayizlar o'tni. Anitim yondirib ketdi. Voy opa, mana qattilgan. Qattiq o't qo'ydim. Hop. Endi mana buni narsalarni qo'yaylik. Tak, sekin narsalarni qo'yaylik. Tom qanday qo'lib qoldi? Men uchaman. Yo. Ay. Boy opa, siz oyog'imni sindirdingiz. Hozir ikkalovingga azabingni beraman. Bo'ldi, boy opa, oxirgi jonim. Biraz tarz yegim keladi. Oh, как boy opa Umarga keladi. Na. Boyni pulini Umarga keladi. Tarvuz вообще zo'r ketadi issig'ida. Boyni pulini Umarga keladi. Qancha qolaydi bo'ylasana? Ana pulni tashlab qo'y. Oh, oy bo'ldi, bitta jonim qoldi. Olginda men bu olmadim. Sur, ket. Hop. O'rtog'ing ham uyimda bo'lsa kerak. Hayda boraman. Boy opa, kechirib bo'ldi, jonim qolmadi, boy opa. Tak. Boy opa, narsalarimni bering. Hop. Boy opa, narsalarimni tegan, o'lib ketsin. Tarvuz! Men tarvuzimni yeb o'tirgan ekan bu. Teshib chiqsin tarvuzim. Sandig'im to'lib Agar ketdi. tarvuzimni yegan bo'lsangiz teshib chiqsin, boy opa. Sog' bo'lasiz. Ketgan. Bo'ldi. Olmasin qani mana. Boy opa, Sandig'im to'lib ketyapti bor o'ziga degan. o'zingiz o'zingiz olib qo'ydingiz yana. Hozir tur, bloklikdan beraman. Qo'lingizda bloklik turibdi. Beraman de o'sha. Boy opa. Qarang nima oldim Chorsudan. Yarashdi. Brend top. Jigar вообще zo'rsan. Endi ko'chaga kuydaman mana bunaqalardan. Voy opa, men nima qildim? O'rtog'imni Ay. Brend tugul, Toshkentdan ham kiyib olmayman. Qishlog'iga yo'q. Men. Sovg'a. Ay, bo'ldi. Kim? O'g'li demading mana. Yag'i, o'g'il. Eshigimni yopib qo'yib. Bo'ldi. Bo'ldi, yaxshi. Eshigingizni yopib zo'r qildingiz lekin. Voy opa. Assalomu alaykum. Oynam to'g'ratib berasan lekin. Sindir oyna. Oyna. Oy. Boy opa, men nima qildim? Men bilmayman, ikkalami qo'l olib, menga qo'l tez olib keldilar. Voy, o'rtog'im Olib kel qo'lni tez. Yo'q. Eshigim qulfiydi-ku. Ha, oynadan Voy opa, bilmadim. Men oynadan chiqib ketaman. Opa. Ha, bo'ldi. Ha. Ket. Tasha uni. Hop, tashlayman. Voy opa, sizga zo'r narsa beraman. Tashlayman. Voy opa, oyna qilib berdi mana. Voy, mana darajasini olib oldi boy opa. Ay. Voy, Qo'lni tasha. oynani qaranglar. Rasvo. Bitta dona oldi. Nomer 1 oldi. Bitta oldim, ururmen. Opa. Oo, kayf. Oo. Voy opa, ichkarida o'rtog'im. Oo. Astag'firullah. Astag'firullah. Sindirib oldim. Ay. Tak, ketdik. Hop. Xo'p, sekin qo'ymayman. Voy opa, o'rtog'im mannezda qo'ymayapti. Assalomu alaykum. Ha. Ne yap? Ay, bo'ldi. Shu kiyimmi? Shu kiyimni ko'rsangiz basharangiz yoqmayapti sizga. Mana oling, tiqib oling kiyimingizni. Sandiqqa solib ketaman kiyimingizni. Mana. Almaysiz ham, hamma narsa sizga o'zingizga buyursin. Men ketdim. Bo'ldi. Buzib ketmoqchi edim devoringizni. Devor qo'yapsiz. Olloyli oyna. Hozir bu qiyin chiqaraman bolalar. Bo'ldi. Tak bitta hop uyga kelib o'rtoqqa qo'shib ket. Voy opa, sizga chaqchaq keldimi? O'rtoq! Keldi. Xatimga tiqing. O'rtoq! Oyog'iga tiqib o'tir. O'rtoq! O'rtoq. O'rtoq. Yur ketdi uyda. Bo'ldi, uni uyda yur. Ay. Uyga ketamiz domla. Lekin yech. Bo'ldi, yechaman. Bir bilmaydigan odam bo'ldi. Ay, bo'ldi. Voy opa, lekin yomon ekansiz. 2 marta qushimni ketkazib qo'ydingiz, ey. Insobingiz bormi o'zi? Astag'firulloh. Shapkani ko'rmadi deb o'ylayapsan. Shapkangiz bor-u, o'zingiz berdingiz-u. Voy, bunaqa emas, almazni. Almazdan yasadim o'zim. Boya kech olib yurdim. Loldan qo'yib qo'ygan. Qo'ydi. Boya opa, soatingiz necha bo'ldi? 12 soat. Ay. O'rtoq yur, uyga borib gap bor. O'rtoq qara. Sizga yaxshi reja kerak uni o'marish uchun. Xullas, uni o'tgan safargi boyi qilgandek kirib sandig'ini buzib o'g'irlab ketamiz-da, keyin uyini yoqib tashlaymiz. Okey, hozir 1 minut. Bo'ldi, o'sha bu bilan bu boyni ham yo'qotish payti keldi. 1 minut. Bo'ldi, davay bronyalarni kiyinamiz endi. Hozir kerak emas narsalarni tiqib tashlash ijozat kerak. Salom bolakaylar. Boring, boy opa uyimizdan. Ay, boring. Opa. Urmay, bitta jonim qoldi. Bitta jon. Ay, bitta jon. Ay. Ay. Bolakasini o'ldirib, asab buzib yubordingiz. Mana hozir. Men soat kechqurungi 12da uxlab yuraman. Uxlamayman. Boya o'zim ishlab topdim. O'ris bozorda oldim. Bilasizmi, o'ris bozorda oldim, to'g'rimi? Как раз taxta kerak edi o'zi. Ay. Men iltimos o'ldirma. Narsalarim bering. Taxtani olmabdi-ku. Shunga ham shukr. Olmaylar, ketoldi. Ay, po'qingni tiqib oling. Deyarli almazim qilmabdi. 52 ta ham 52 ta harakat qilaman kiyinishga. Bo'ldi, endi 20 tasiga asl olishim kerak. Uxladim. Endi tak, so'nggisi. Bo'ldi, tashlaymiz. Tak, endi sandiqni tiqamiz. Bo'ldi. Tayyorman. To'xtang. Ha, nimaga? Aytgancha mana bitta narsa bor edi bitta. Tayyorman. Ularni sehrli olmalarimizni Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Давай, o'rtoq, biz sandiqqa. Давай. Narsalar qolib ketdi-ku. Mana ham. O'ldi, soch keldi yaramas moya. Mana. Yalla. Mana buningizni ham olib ketaman. Sizga hech narsa qoldirib bo'lmaydi. Voy opa, tarvuz deydi, boya. Bo'ldi. O'ling, o'ling, o'lib keting, o'lib keting, o'lib keting, o'lib keting, o'lib keting. O'zlarni bo'qqa yurib chiqaraman. Давай ko'ramiz bu qilib chiqashingizni. Oy, oy, O'llar, yo'l, yo'l. O'lmas ekan-ku bu. O'l, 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 o'l. Bu o'ldirib qo'ydi, o'ldirdi. Qo'y o'ldirdi. Narsalari yo'q endi. Narsalarni tekin yoqib yuboramiz. Narsalaringizni yoqib yubordim, oy opa. Narsalarni yoqib yubormasam. Nimalar bor ko'chada? Voy, marra. Xullas, kanalingizni yutqizganingizni voy, yo'qoling. Bizani uyimizdan bo'lmaydi endi. Tak, hop, stop. Xo'p, do'stlar, hammaga xayr. Sizlar bilan birgalikda yana men Ochilbek Rahimjonov bo'ldim. Bugungi videomga yoqqan bo'lsa kanalga like bosib obuna bo'lib qo'yinglar va videoning davomini 30 ta likedan so'ng chiqaramiz. Xayrlashib qo'yinglar. Xayr, obunachilar. Xayr, salomat bo'linglar. 50 ta likedan so'ng keyingi qismini chiqaramiz. Da, harakat qilamiz. 50 ta like bo'lgandan keyin keyingi qismini tezroq chiqarishga. Birinchi qismdagi rasmlar bo'lsa, u to'xtaymiz. Ha. Biz keyin yaqinda qo'ygan videomizga ham o'tib like bosib qo'yishingizni so'rab qolamiz. Deb yangi video chiqsa kerak. Salomat bo'linglar. Xayr.